Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu vaqtda issiq zabtiga olgan bo'ladi. Ular uylarini bitkazib olishibdi. Bu safar ham Shohidaning o'zi kutib oldi. Ko'rishib so'rashgach, "Opajon, o'g'illik bo'ldik," dedi shosha-pisha, beshikning bosh tomonini ochib. "Opajon, o'g'illik bo'ldik," deya shosha-pisha beshikning bosh tomonini ochib, uxlab yotgan bolani ko'rsatdi. Qaynonam mehmon bo'lib kelgandilar. Qizim u kishiga ergashib yig'lagan edi, olib ketdilar. Mana ko'rib turibsizlar, chiroq ham yetib keldi. Uyimizni ham to'g'rilab oldik. Ayol tez-tez gapirib, shodligini biz bilan baham ko'rardi. Endi televizor olmoqchimiz. Ilgarroq olardik. Qaynonam betob bo'lib qoldilar. U kishini davolatdik. Kichik qaynimni uylanishiga yordam qildik. To'y o'tib olsa, nasib qilsa, keyin topganimizni uyimizga qilamiz. Shohida gap orasida dasturxonni tuzab tashladi. Dadamiz sizlarni keladi deb kecha bozorga borgandilar, dedi. Shu payt terlab, ko'ylagi suv bo'lib ketgan Orif kirib kelib qoldi. Bir piyola choy ichsangiz ham, shunaqa odamlar bilan ichsangiz, qo'y go'shtini yegandan a'lo bo'larkan. Er-xotinning bir-biriga mos tushgani ham yaxshi edi. Birozdan keyin tashqariga chiqib atrofga razm soldim. Sal narida 2-3 kishiga uy qurish uchun joy ajratilgani qum, tosh va g'ishlar uyumidan sezilib turardi. Haytboyning ko'rsatmasiga, agronom o'rtog'ining o'rgatishiga asosan ekilgan ko'chatlardan 20 chog'li nimjongina bo'lsa-da ko'karib turardi. 60 ga yaqin turli ko'chatlar ekkandik. Shukr, 20 tachas tutib ketdi. Boshqa yerlar unaqa emas. Faqat shu joylarda sho'r bor ekan. Nasib bo'lsa, kelasi yili ko'chatlarimiz hosilga kirib, soyasida o'tira boshlaymiz. Har yili ekaversak, atrofimiz bog', chorvoq bo'lib ketadi. Qo'shnilarimiz uylarini bitirib ko'chib kelsa, yana ham zerikmasdik. Esingizdami? 10 ta jo'jamiz bor edi. Ana ko'rib turibsiz. Hozir 50 dan ortiq tovug'im bor. Haliyam bundan-da ko'payardi. Qaynonamga 3-4 kunda yetkazib turamiz. Shohida laganga suzilgan qovurdoqni ko'targancha Surayyo bilan ichkariga kirdi. Avvalgi kelganlarida Shohidaning qulog'ida qizil ko'zli sirg'asi bor edi. Hozir esa u ko'rinmasdi. "Sirg'angiz qani? Nega taqmayapsiz?" so'radi Surayyo. Uni o'rniga Orif javob berdi. "Ovsinining qulog'iga taqib qo'ydi boybitcha," dedi biroz norozi ohangda. "Qo'yavering. Sirg'a ovqat emas-ku. Biz yeyishimiz kerak desak, uning qulog'ida turdi nima? Mening qulog'imda turdi nima?" U gap orasida bizga yuzlandi. "O'ylab ko'ring. Yaqinda o'sinimning tug'ilgan kuniga bordim deng. Ammasi boqib uzatgan ekan. Ko'ngli yarim ayol. Har qalay meni ota-onam bor. Qarasam ko'zida qilt-qilt yosh. Ko'nglim buzilib ketdi. Shartta qulog'imdan olib unga taqib qo'ydim. Uning xursandchiligini ko'rsangiz edi. O'zim taqqanday bo'ldim. Yaqinda o'g'limni ko'rgani keluvdi. Qulog'ida biram yarashib turibdiki, ko'rib sevinib ketdim." Surayyo u ayolga qarab o'ylanib qoldi. Ayol oftobda qoraygan bo'lsa ham, tetik va sog'lom edi. U nolishni, noshukurchilikni bilmasdi. U kelajakda yana ham yaxshiroq yashaymiz deb intilar, orzu qilardi. Aytadilar-ku, intilganga tole yor deb. Ular hayotlaridan mamnun, baxtiyor edilar. Surayyo ikkinchi homilasini ancha og'ir ko'tardi. Bosh qorong'isi ham qiyin o'tdi. Haytboy ayolining ko'ngliga qarab, nimaga ko'ngli ketsa, o'shani olib kelishga harakat qilardi. Oy kuni yaqinlashganda qaynonasi kelib qoldi. Shundan Surayyo tug'ruqxonaga tushib, tochillasi chiqquncha parvona bo'ldi. Ular qizlarga Ma'mura deb ism qo'yishdi. "Qizim, yangi bo'shangan ayol o'zini yaxshi tarbiya qilishi kerak," deb bir oygacha hech narsaga qo'l urdirmadi. Onasidek mehr ko'rsatdi. "Qizim, hali chillang chiqaversin, ish degani oldingda, hozircha sabr qil," dedi. Surayyo bu mehribonlikdan mamnun bo'lib qaynonasini quchib oldi. Surayyo chiqib ketganidan keyin Muhina Bonu to'y taraddudiga tushib ketdi. U Surayyo yashagan uyni isiriqlab chiqdi. O'zining ta'biri bilan aytganda, mir quruq qudasi-yu kelinidan ajralib,
kiroyi kelining yarashqlik boyvachchalardan bo'lsa deb qilgan orzusiga yetishayotganidan o'zida yo'q shod edi. Shu deng, hovlisida favvora, uylarining jihozini gapirmasa ham bo'ladi. Quda bo'lmish, kazo-kazolardan ekan. Ayol qudamning qo'llari-yu bo'ynidagi oltinni qo'yavering. Olmoslar taqib olgan. Uylariga qadam bossam, yerga to'shalgan gilamning pati shunday momoqki, yursangiz par to'shakni bosganday bo'lasiz, deb qo'shni xotinlarga maqtandi. Qudangiz qayerda ishlar ekan? Savol berib, gapidan to'xtatdi boshqa ayol. Viloyatda matlubot jamiyatining raisi. U har so'ziga urg'u berib gapirardi. Darvozasini ko'rib hayratda qoldim. Qaysidir muzeymi, yodgorlikmi? Xullas, shunga o'xshagan joylarga ishlatilgan o'ymakorlik bilan tayyorlangan ekan. Tagimizga solgan ko'rpachalari asl duxobadan yaltillab turibdi. Dasturxonlari ham kraxmallangan. Birorta prostoy idish ko'rmadim. Hammasi xrustal. Shu payt bir necha ayol kirib keldi-yu, so'zlari bo'linib to'xtab qoldi. Bo'lmasa, qudasini soatlab maqtab ado qila olmasdi. Uy ko'rishga borgan ayollar ham Gulchiroyning hovlisidan, qudalaridan ko'ngli to'lib qaytdi. Dugonalariga qudasining mol dunyosini, uy joyini, ularning saxiyligini maqtab charchamasdi. Ayollar esa Mohina bononi g'ibatini qilishardi. Saxiy deydi, juda zo'r odamlar ekan deydi. Bir marta mehmon bo'lib ularning qandayligini darrov bila qolibdi-da. Baribir Surayyo kelini yaxshi edi. Endiki boyvuchcha kelini nima hunar ko'rsatadi hali, deb orqasidan tosh otishardi. To'y kuni kelinning ikki mashinada kelgan sepini ko'rib, mana kiroyi kelining, qudang shunday bo'lsa deb mag'rurlandi. Ayniqsa to'ydan keyingi kunlar qo'li-yu bo'yni, barmoqlari qo'sha-qo'sha, ko'z qamashtiruvchi oltin taqinchoqlarga to'la, qimmatbaho kiyimlar kiyib, egilib salom bergan keliniga qarab, tenglarimning ichida ham o'zib ketdim. Uylarimiz tugul, mansabimiz ham to'g'ri kelarkan, deb kibrlandi. Chanlarga borganda, qudasi qizi bilan bir qatorda, Mohina bonuga ham bir juft tilla bilaguzuk sovg'a qildi. Katta mehmonxonada 20dan ortiq ayollar ichida bilak uzukni qo'liga qo'sha qilib taqar ekan, atrofida o'tirganlarga gerdayib qo'ydi. Mana buni quda, mana buni kelin desangiz bo'ladi. Endi kelinga yolchiydigan bo'ldik. Ular vaqti kelib, o'g'lingizga ham yordami tegadi, dedi eriga xursand bo'lib. Oxiring bahayr bo'lsin. Buncha suyunma. Ularning oldingi ikki qizlari 1-2 yil deganda ajralib kelib, bittadan bola bilan alohida uy oldirib yashayotgan ekan, dedi Orzubek. Ha, nima bo'libdi? Ko'chada qolgani yo'q-ku. Anavi mirquruqlarga o'xshaganlar bilan yashagandan ko'ra yolg'iz o'tgani yaxshi emasmi? Dedi kulib tursa ham ichida zil ketib. O'zing bilasan, menga baribir, kimning qizi bo'lsa ham o'g'lim bilan tinch yashasa bo'ldi-da, dedi beparvo ohangda Orzubek. Nega baribir bo'lar ekan? Bunaqa mebellarni hech kimning uyida ko'rmaganman. Asl chetning mollari. Bitta o'zingizga necha qavat sarpo qilganini ko'rdingiz-ku. O'g'lingizni ko'p qo'yavering. Bir necha yilga yetadigan kiyim bosh qilishgan. Ola, buncha hovliqmasang. Axir sening o'zing ham qudalaringga bir necha qatdan sarpo, qanchadan qancha tilla taqinchoqlar olgan eding-ku. Maqtaganingda sal tushibroq gapir. Mol dunyo bu omonat. Ular odamga baxt bera olmaydi. Nega omonat? Nega baxt bera olmas ekan? Boshqalarga o'xshab, 3-3 yashasak baxt bo'larmidi? Bo'sh kelmadi Mohina bonu. Orzubek bu ayolga tushuntirish behuda ekanligini sezib, bir zum qarab turdi-da, boshini chayqab chiqib ketdi. Mohina bonu mebellarga to'la ayvonda ikki qo'shni xotin bilan chaqchaqlashib o'tirar ekan, xizmatkor ayol kosalarga quyilgan sho'rvani ular oldiga qo'yib ketdi. Shu paytda ichkaridan yengsiz, kalta ko'ylakda, yelkasiga sumka osib olgan Gulchiroy chiqib keldi. Oyjon, uyimizga ketyapman. Bugun katta opamning tug'ilgan kuni, dedi beparvo ohangda. Hay hay qizim, chillaliksiz.
bir haftalik kelinsiz. Bir o'zingiz ko'chaga bunaqa kiyimda chiqmang-a. Hademay Mansur ishdan keladi. Mashinasida olib boradi. Dedi norozi ohangda bir og'iz so'ramasdan kiyinib chiqqani uchun malol kelib.